SMM va mobilografiyadan oxirgi kursimizga yozilganinglar bilan tabriklayman. Birinchi o'rinda hammamizga xayrli bo'lsin. Sizlarga mana shunaqa ruletka tayyorlab qo'ydim. Hamma beradigan imkoniyatlarimizdan tashqari, xudo xohlasa, bu kursimiz oxirgisi bo'lgani uchun har doim 5 ta, 10 ta maksimum student olib qolardim komandamga. Но sizlarni ichinglardan 50 ta studentni komandamizga olib qolamiz. Har doim bitta, ikkita studentimni Dubayga malaka oshirishga olib ketardim. Sizlarni kursinglardan 5 ta yoki 10 ta bo'ladi, xudo xohlasa. Mana shu ko'rib turgan studiyanglar sizlarni praktikanglar uchun paketinglarga qarab kelib bepul ishlatasizlar. Mana shu studiyani bepul foydalanasizlar. Hamma narsa bor, hamma профессиональный оборудование. Manda o'qiganlar professional bo'lishi kerak. Undan tashqari, hammasidan tashqari, mana shu yangi yil bo'ldi, oxirgi kursim, yana nimadir qilgim keldi и mana shu ruletka xayolimga keldi. Kelasizlar, aylantirasizlar, yozilib bo'lganlar, nima sovg'a tushsa, mandan sovg'a olasizlar. Eng jajji studentimizdan boshlaylik, aylantiring.